Obunachilar, mana navbatdagi videomiz qishki mavsumida aynan ishlatiladigan benzapila turlariga mansub bo'lib, sizlarga hozir ko'rsatadigan benzapilamiz Ten bo'ladi. Ten firmasiga tegishli benzapila. Sizlarga bu bilan hozir tanishtirib o'taman. Ten benzapilamiz 2400 vatli, 58 poshili bo'ladi. Strelasi 38 tali, siplari ham original bo'ladi. Narxlari ham juda arzon. Mana shunaqa benzapilalar kimga kim kerak bo'lsa, qiziqsa bizga murojaat qilishlari mumkin. Telefonlarni ekranida qoldiramiz. Bizga obuna bo'lishni unutmang. Shunaqa sifatli mahsulotlar kerak bo'lsa, bizga aloqaga chiqishni unutmang.